Yangi modelimizni obzor qilib beramiz. Narxi 12 million so'm. Hali nom ham qo'ymadik. Ajoyib takliflar bo'lsa, kommentariyada kutib qolamiz. Xo'p. Matraslari 3 yil garantiyali, ikki tomonlama ortoped matras bo'ladi. Sofalarga bitta e'tibor berasizlar. Chuqurgina ishlangan, мягкий qilib qoplangan, dizaynlar berilgan. Bosh tomoni вообще boshqa dunyo, juda ham bahaybat, мочалка bilan qoplangan. Ikkita tumbasi bor, ikkita tumbasida ikkitadan g'aladon bilan jihozlangan. Обшивка qilingan materiallar bilan. Buni давучий mexanizmlarda trimosini qaranglar, qo'lim yetmaydi balandligidan, juda ham ko'rkam. Sensor oynalar bilan jihozlangan, tortmalarga boy. Funksiyalar bo'ladi. Eshiklarning ichlari polkalar bilan jihozlangan. Hop, bu katta ishda albatta shkafi ham katta bo'lishi kerak. 290 santimetrga 215 santimetrlik. Yolamiz polkaga. Veshilka. Yana общий veshilka. Ko'rsanglar bo'ladi. Fasadlari 100% krashinlikdan ishlangan, korpuslari rossiyskiy laminat. Narxi 12 million, dastavka O'zbekiston bo'ylab mavjud.